14 ta mashinaga 3 milliondan скидка bergan man bo'laman, aka. Hamma ega pulini berib, 3 milliondan скидка 14 ta, aka, hisoblang, 39 million, 42 million bo'ladi. Ana shu 42 million zararni, 42 million zararni, aka, 15 kunga ko'rganman. 15 kunga 42 million zarar ko'rganman. U endi bizni shapkani tayyor, hamma aytaman, shapkani tayyor qoldir, bo'ldi, ketaver, oldiga qarab yurib дальше deymanki. O'shani ham man o'zimdan ko'rganman. Shunday, aka. Gaplashing, agar sizni ham ishingiz bitsa, ukajon. 55 zo'r so'radim. Bu yigit endi bilmadim, qanday tushundi hozir. 55 zo'r so'radim. Aka, man kecha shuni to'g'ri, siz konserva deyordingiz, o'sha birinchi pozitsiya, aka, 44 million so'mga olingan. Konditsioner, aka, 200 dollar. Mashinalardan ham zo'r, mana 15 mashina. Qolgani konserva. Mana ham. Agar 55 lab bitadigan bo'lsa, bering, olaman, do'stim. Olib bergan. Agar xohlasangiz, mana yana bir oydan keyin kelingda, 2 soatdan keyin keling, 2 soatgacha, aka, mashinangizni hammaga ko'rsatib keling, kim 55 million naqd olgan shu mashinaga. Agar bironta mashina furushi 55 million naqd sanamasa, 5 ketaman. Taylab ketaman, aka. Ya, aka, bitta narx so'radim, ertalabdan zo'r so'radim, 55. 2016 yil uchun. Bemalol JCB qarang, капот краска, крылец краска, eshigi краска, eshigi краска, arqa крыло qo'yilganmi? Arqa крыло qo'yilgan ekan. Man arqa крыло qo'yilganini bilganman. O'zi 55 so'rab qo'ydim, endi qaytolmayman. Yo'q, qo'yilgan, aka. Ha, u qo'yilgan. Yarmini kesib qo'yilgan. Hozir 3 litr ham. Ko'rdingmi 3 litrlarni? 400 mingdan yaxshi edi. 45 millionlik. Краска tomonlama bundan yaxshi. Buni hozir 55 bittadan so'radim, mayli, birinchi ertalabki savdo bo'ladigan bo'lsa, bering, aka, 55. Astaga turamiz. Savollar yo'q. Aka, qo'shishni iloji yo'q bunga. Man arqa крыло sini almashganini bilganim yo'q. Man endi to'g'ri, bir oydan keyin kelyapsiz, eslolmayman-da. Bir 3 kundan keyin kelsangiz ham qiyin, chunki kuniga ko'p odam mashina ko'raman. Ishi ham yangi. Стойка larni bitta ko'raylik-da. Beravering, брат, normal so'radim. Zo'r so'radim. Eshik bitgandan keyin bunaqa bo'lmaydi. Barakangiz bor? Bor. Boshqacha. Yur. Normal. Olib sotdi bilan keyin bo'ladi. Dem bo'ladi, aka. Xo'p, обзор ni aytib o'tib ketaman. 2016. Xo'p, Spark, капот, крыло, eshik, крыло краска si bor. 55 millionga olindi ana shu akadan. Kim olsa 56 million. Bemalol ko'raveringlar. Bo'lmasa Instagramdan qo'yiladi. Bering.